Assalomu alaykum, brend qo'y-qo'ra kuzatuvchilari. Xudo xohlasa, bitgan ishlarimizdan uchtala qo'ramiz. Oxirlari ham chuqur holatda. Bu yoqda заготовка qo'ralarimiz. 1,5ga 1,40lik, 2ga 1,5lik объем ishlarimiz. Bu yoqda общинный 3 metrga taxlangan qo'ramiz. Oxirlari konteyner лист dan bo'lgan. Общий qo'ylar turadi bu yerda. Yangi yasalayotgan qo'ramiz 3 metrlik. Ikkitadan qo'y sig'adi har bitta клетка siga. Bu yoqda uchtala qo'ramiz. Oxirlari ham konteyner лист dan bo'lgan. Xudo xohlasa, qalin materiallardan, оцинковка lar, заводской materiallardan bo'lgan. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa qilib ko'rasizlar. Pastda telefon raqamlarimiz bor. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Kelishilgan holatda bo'ladi. Barchaga rahmat.